Набор larimiz tayyor bo'ldi. Ko'rishlar mumkin. Keng assortimentdagi набор lar tayyor bo'lgan. Xo'p, birinchi коробка li набор larimiz: 10 ta нержавейка sixi, ikkita pichog'i нержавейка dan, bitta нержавейка choqqisi, boltasi, qoshig'i, vilkasi, kapkirlari bo'ladi. Bu набор imizni 2 million 200 ming so'm qilib beramiz obunachilarimiz uchun hamda universal набор larimiz tayyor bo'lgan, ko'rishinglar mumkin. Набор ni подарка ga bersanglar ham bo'laveradi, o'zlari ishlatsanglar ham maza qilib ishlatasizlar. To'rtta нержавейка pichog'i, chopqisi hamda qayroqlari bo'ladi. Xo'p. Bitta bitta обзор qilamiz hammasini. Ko'rishlar mumkin. Listini qalinligini bemalol, suyaklarga qaytmaydi. Garantiyalargacha beramiz. Xo'p. Pichoqlari, soplari российский yog'ochdan, tig'lari нержавейка klapni, ikkala tomoniga латунь lar qo'yganmiz. Xo'p, undan tashqari черный граф dan klapandan ishlangan набор larimiz ham bo'lgan, ko'rishinglar mumkin naqshlarni. Orqalariga ismlarini ham yozib beraveramiz, ism, brend, hamma narsani. Bu набор imizni 1 million 600 ming so'm qilib beramiz. Hamda oshpaz набор imiz tayyor bo'lgan, ko'rishinglar mumkin. Повар rasmini tushirib qo'yganmiz. To'rtta pichog'i, chopqisi, qayroqlari bo'ladi hamda o'zini sumkasi ham bo'ladi. Bu набор imizni 1 million 200 ming so'm qilib beramiz. Xo'p, ko'rishinglar mumkin. Yana bitta qassob набор imiz tayyor bo'lgan. To'rtta pichog'i hamda bitta kichkina boltachasi bo'ladi. Bu набор imizni qassoblar uchun mo'ljallangan bo'lib, narxi 1 million 900 ming so'm. Hamda oshpazlar uchun yana bir набор. Buni xo'jalikka ham ishlatsanglar bo'ladi и qo'y so'ysanglar ham bo'laveradi. Pichoqlari нержавейка klapni, ikkala tomoniga babitlar qo'yib, sopi yong'oqdan bo'lgan. Hamda ovchilar uchun охотничий pichoqlarimiz, ko'rishinglar mumkin. Обойма подшипник da ishlangan, soplari chinordan bo'lgan. O'zini mos кожаный чехол lari ham bo'ladi. Bu pichog'imizni aksiyada 250 ming so'm qilib beramiz. Kimga shunaqa pichoq, набор lar kerak bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga aloqa chiqaverasizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка si.